Qadrli vatandoshlar, bizni aviakassamizga keladigan bo'lganlar, mana stansiya metro Salyarova qizil liniyada joylashgan, birinchi liniya. Stansiya metro Salyarova birinchi bekatdan chiqqaningizda, birinchi bekatdan chiqasiz, mana bu yerda ko'rib turibsiz, mana peshofot bor. Mana bu tarafdan ostanovka ham ko'rinib turibdi. Chiqqaningizda chap qo'lga qarasangiz, ostanovka turibdi mana. Mana shu birinchi ostanovka emas, mana ikkinchisi ham turibdi. Mana avtobus borgan joyda uchinchisi turibdi, to'rtinchisi turibdi mana. To'rtinchi ostanovkaga borasiz, o'sha yerdan shu zavodni o'nga qayrilasiz. 4-chi ostanovkani yonidan sirasi o'nga qayrilasiz, o'z aviakassa ko'rinib turadi. Mana shu yerdan chiqqaningizda ham ko'rinadi, yurist, advokat deb yozib qo'ygan. Mana metrodan chiqasiz, mana birinchi liniyadan sirasi chiqishingiz bilan to'g'risiga kelasiz, mana chap qo'lingizda peshaxot bor. Mana shu peshaxotdan o'tamiz. Mana shu peshaxotdan o'tasiz. Peshaxotdan o'tib olib, sirasi chap qo'lga qayrilasiz. Qayrilganingizda mana bu yerda Unuko aeroportiga boradigan ostanovka bor, 911. Mana metro, metrodan chiqiboq chap qo'lda ostanovka. Qarasangiz. Mana shu birinchi ostanovka emas, ikkinchi ostanovka emas. Mana shu ostanovka qatorasiga 4 ta ostanovka bor. Orasi yaqin-yaqin 4 ta ostanovka. 4-chi ostanovkadan shu zavodga o'nga qayrilasiz. Mana bu 3-chi ostanovka, mana ko'rib turganingiz 4-chi ostanovka. Ko'rib turganingiz 4-chi ostanovka, orasi yaqin-yaqin 4 ta ostanovka. 4-chidan o'tib olib shu zavodni o'nga qayrilsangiz, mana o'z aviakassa ko'rinib turibdi. Mana shu aviakassa bo'ladi. Juda oson va qulay. Bemalol kelib biletani xarid qilib olishingiz mumkin. Mana peshovotdan o'tasiz, to'g'risida aviakassa turibdi. Ha, mana shu yerda bizning kassamiz. Aviakassa Fly Vostok. 2-chi kassamiz aeroport Vnukovo 1-chi etajda joylashgan. Birisi 4-chi kassa bizniki bo'ladi va shu metro Salyarova degan. Bu ham bizning kassa bo'ladi. 1-chi kassa bu. 2-chi kassa Vnukovo aeroport 1-chi etaj, birisi 4-chi kassa. O metroni ko'rib turibsiz, o sariq. O'sha 1-chi liniyadan metro Salyarovaga kelib, 1-chi liniyada joylashgan. 1-chi vaqtdan chiqasiz. Chiqib oq, shu zavodni chap qo'lingizga qarasangiz, o'zi mana bu yerda notarius, yurist, advokat, perevod ko'rinib turadi mana. Perevod, aviakassa, to'g'ri kelasiz. Metrodan chiqasiz, sirasi chap qo'lga qayrilasiz, peshovotdan o'tasiz. 4 ta orasi takash bir-biriga joylashgan ostanovka, 4-chi ostanovkadan o'ng qo'lga qayrilsangiz, aviakassani ko'rasiz mana. Mana shu yerga kelib bemalol biletlarimizni xarid qilib olishingiz mumkin. Mana shu yerda sizlarga xizmat ko'rsatamiz vatandoshlar, aviakassa Fly Vostok. Bemalol kelib mana xohlasangiz Rossiyadan, Mongoliyami, Qozog'istonmi, Iranmi, Saudiya Arabiyami, O'sh, Kitoy, O'zbekiston, xullas hamma yoqqa xohlagan joyingizga mana shu samolyotlarga bilet qilib beramiz, bemalol uchib ketaverasiz. Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar, bizni kuzatib turgan obunachilarimiz. Yurtdoshlar, sizlarga срочный video qilishga qaror qildim. Sababi S7 aviakompaniyasi O'shga bo'lgan reyslarni ochib tashladi. Mana shu oyning oxirigacha juda arzon narxda. Bez bagaj 10 kg qo'llovsiga bo'lsa, 10 kg qo'llovsiga bo'ladi, 3 noyiz bo'lsa 8500-8900 rubl. Bagajchi bilan esa 10 kilo qo'lga 23 kilo bagaj bilan 10500 rubldan S7 aviakompaniyasi O'shga biletlarni ochib tashladi. Hozir vodiylik aka-ukalarimiz bemalol biletlarni qo'ng'iroq qilib xarid qilib olishingiz mumkin. Ekranda raqamlar turibdi. Bizning aviakassamiz 1-chi liniya 1-chi vaqtdan chiqasiz, metro Salyarovada joylashgan. Metro Salyarova 1-chi liniya 1-chi vaqtdan chiqsangiz o'sha yerda kassamiz bor. Bu yerga kelib olsangiz ham bo'ladi, onlayn olsangiz ham bo'ladi. Va undan tashqari Vnukovo aeroporti 1-chi etaj 4-chi kassa ham bizniki bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib biletlarni xarid qilib olishingiz mumkin. O'shga uchadigan vatandoshlarimiz hamma juda ko'pchilik nimagadir O'shga uchishdan ozgina qo'rqishar ekan. U hech qanaqa qo'rqadigan narsa emas, hamma narsa odamning o'ziga bog'liq. Shaxsan mana o'zim 1 oy bo'ldi uje, 1 oy bo'lib qoldi. O'shga uchib bordim. Hech kim g'ing degani yo'q. Bir o'zim hech kimga gapiga quloq ham solmadim, hech kim eshitma degani ham yo'q. Bir o'zim shundoq chiqdim, 250 rublga 15 minutga qolmay Anjonga chegaraga borib qo'yishdi. Chegaradan ham ochirtam unaqa ko'p emas, bir pasta o'tdim, Namanganga qarab ketdim. Hech qanaqa muammo joyi yo'q, hamma quruq gapi undoq bo'lyapti, bundoq bo'lyapti. Spokoyni siz o'zi shundoq chiqib borsangiz, hech kim sizga eshitma deya olmaydi. O'zi marshrutkalar bor, 250 rublga bemalol olib boradi. Yuk pukingiz bilan birga 250 rublga olib borib qo'yadi. Bemalol qo'rqmasdan ketsangiz bo'laveradi. Bugun kechga Vnukovo aeroportiga boramiz, xudo xolasa Vnukovo aeroportida bugun o'zimizning reysimiz bor. Ushbu reysdagi passajirlarimizni xudo xolasa kuzatamiz. Ko'rishguncha, vodiyga O'shga uchadiganlar bo'lsa, mana shu S7 aviakompaniyasi 10 kg qo'llovsiga
8500 8900 rubl. 10 kilo qo'lga 23 kilo bagaj bilan 10500 rubldan ham biletlari bor. Bemalol qo'ng'iroq qilib vodiyli erkaklarimiz xarid qilib olishlari mumkin. Kechga ko'rishguncha vatandoshlar.